Salom barchaga. Bugun ham bir qiziq joy kelib qoldi. Sizlarga bir foydali ma'lumot berishmoqchiman. O'zbekistonda hayvonlarda ko'p sabab kasal bo'lishiga sabab bo'ladigan yana bir omillardan birini ko'rsatmoqchi edim bugun. Demak, qaysiki Germaniyada aslo bunga yo'l qo'yilmaydigan bir xato. Mana ko'rishingiz mumkin. Buni o'sha jigarrang, nemischada jigarrang biomultonni deydi. Bio degani o'zbekchada faqat po'choq deymiz. Oshxonadan chiqadigan yoki har qanaqa o'simlik, sabzavot shulardan chiqadigan qoldiqlarni. Demak, bular hayvonga berishmaydi, balki yig'ib tashlab yuborishadi mana. Bizda ko'rsatish uchun aslida nima emas, lekin oddiy banan po'chog'i, piyoz va hokazo shular. Endi umumiy qilib nima demoqchiman? Shunaqa holatlarda bizda ko'p kasal chiqadi, ya'ni u po'choq achib qoladi. Uni birdan chiqib bersangiz ham muammo yo'q aslida, lekin u achib qoladi. Bundan tashqari O'zbekiston sharoitida hozir meva sabzavotlarga ishlatilayotgan pestitsidlar darajasi oldin biz tabiiy sharoitdagi meva sabzavotlarda emas. Bular demak o'sha tashqi qobig'iga, mana shu qoldiq qismlarida aslida saqlanib qolgan bo'ladi. Pestitsidlar, gerbitsidlar deydi. Shunaqa ximikatlar hozir ishlatilishi 10 yil oldingiga qaraganda juda ko'p. Aslida masalan 30-40 yil desangiz, to'liq tabiiy bo'lgan, bugun o'sha zahar holatdagi ximikatlar sepilgan oshxonadan chiqadigan yuvindi deydi buni, yoki po'choq deymiz, yoki xuddi hozir videoda ko'rgan narsalaringizni hayvonga berish aslida mumkin emas. Nemislar buni berishmaydi. Sababi ma'lum bir ozuqaga o'rganib qolgan hayvonlar oshqozoniga yana bir yangilik kiradi. Bo'lib ham har xil meva-cheva sabzavotlarni qoldiqlari kiradi. Shuni hisobiga ko'p kasallanish kuzatiladi. Oshqozon bilan bog'liq muammolarda juda ko'pchiligi mana shundan ham kelib chiqadi. Ya'ni nimani berishdan, qoldiqlarni berishdan kelib chiqadi.